Sizga hozir Payg'ambar alayhisalotu vassalom ro'para kelsa, nima qilasiz? Duo olasizmi, olmaysizmi? "Yo Rasululloh, duo qiling" deysizmi, demaysizmi? Birinchi bo'lib shu gapni aytamiz. Lekin Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni biz ko'rmasakda, u zot hammamiz uchun umumiy duoni qilib qo'yibdilar. Qilganda ham juda qamrovli duo qilgan ekanlar, Xudo yorlaqasin. Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning duolarini olmoqchi bo'lsangiz, eshigi ochiq ekan, yopilmagan. U zot o'tib ketganlar, lekin duolar qiyomatgacha turadi. U duoga erishish uchun ortiqcha mashaqqat ham yo'q oldingidek. Hadislarni ulashing. Ulashayotganda "Palonchi domlani gapini ulashyapman" demang. "Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning so'zlarini ulashyapman men" deng. Ana Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning duolarini olmoqchimisiz? Marhamat, u zotning hadislarini ulashing. Yoq tugmasini bosing. Rasulullohni hadislari so'zlansa, ketavermang, "Alloh rozi bo'lsin, yaxshi ekan" deb. Ko'maklashing, yoq tugmasini bosing, boshqalar ko'rsin. Mana uni bosganda, mana Rasulullohni hadislarini eshitganda yoq tugmasini bosish kerak. Rasulullohni hadisi yoqmasdan nima yoqadi sizga? Qinjin qinjin o'yin yoqadimi? Bemaza, beldan pastdagi hazil yoqadimi? Nima yoqadi? Agar mo'minga Rasulullohni hadisi yoqmasa, unga nima yoqadi? Yoqsin, yoqqanini izhor qiling, boshqa sizdan o'rganib, o'rniga olib, u ham yoqdi desin. Nusratu rasulilloh, Rasulullohga yordamchi bo'ling. U zot yordamingizga muhtoj emas, lekin siz shu yordam berishga muhtojsiz. Shundoq qiling, duo olasiz.